Bismillahirrahmanirrahim dostlar. Farg'ona mashina bozoridan Damas 1 so'raganlarga dostlar 2600'dan boshlab mana shu 96gacha taqdim etamiz. Dostlar sizlar ham ko'rib o'zlaringiz bahosini beraverasizlar. Birinchi avtomobilimizdan mana 2005-yil aka kraskalari qanaqa bo'ldi? Seriyozmi? O'zidan mashina? Dehqonchilik. Gap yo'q dostlar. Bitta petnosi bor deb qolgan joylarini kraskalari toza ekan. Endi mana zigzaglarini holatlarini ko'rib qo'yinglarchi. Xo'p, aka benzinga ham yuradimi? Faqat yerim gaz qo'yilmaganmi hali? Hoppa, do'stlar, unakki balonda o'sha zavodskoy diskalarida, do'stlar, mana nikelli diskalari bilan. Xo'p, endi do'stlar, buni salonlarini ko'ringlar. Ana bo'lmasa, 299 ming yurgan, halol poki. Maladis, do'stlar, 5 tali korobkada svinalarda yangi chexollarimiz bor. Yaxshi. Hop. Maladis. Hali benzinda do'stlar, gaz qo'yilmagan, 299 ming yurgan mana do'stlar. Xudo xolasa, stoflarimizdan o'sha zavodskoy stoflarda taraqlarini ko'rishlaring mumkin va do'stlar, mana pollarini holatlari. 2005-yil va salonning ortidan ko'rinishi. Xo'p, ajablantirdim, lekin hali gaz ko'rmagan bu benzinda akamizdan buni qanday narxlarini so'raylik-chi endi imkon qadar. Xo'p, aka mashinani motori ochilganmi, ochilmaganmi? Motor açılmagan. O'zini ustasiga olib tekshirib olaveradi. Aka narxini qancha so'rayapsiz buni? 4800 dollar kami bor. Dokumentlarda gerilarning imkoniyatlari bor. Xo'p bo'ladi. Variant imkoniyatlaringiz. Barter imkoniyatlaringiz. Xo'p, telefon nomeringiz. 2005 aka. 48 so'ray. Aka telefon nomeringizni aytib yuborasizmi? Telefon nomeringiz. 33li 676 1057 raqamiga telefon qil do'stlar. Ushbu antiklarimiz o'zlaringiz batafsil ma'lumotni olasizlar. Men o'zim kutmagandim to'g'risi. 2005 faqat petnosi bor deyapti. Kraskalari toza, 299 ming yurgan, hali benzinda Damas bir avtomobilimiz 4800 dollar kam bor. Endi do'stlar, biz ikkita savdo balkim sizlarga turga berar. Dostlar, davom etamiz Farg'ona mashina bozoridan. Navbatdagi Damas bir avtomobilimizni yili ham yangi. 2001-yil bardavoy svetda mana. Aka, o'zi kraskalari qanaqa buni? Kraskasi toza, bir ikkita joyida petno bor. Yo'q, seriyozmi? Dostlar, kraskalari toza, bir ikkita detalida petnosi bor deyapti. Balonlarimiz unak kishiroq yumshoq bo'lgan, holatlari o'rta holatda. I do'stlar, mana bu yerga mana bunday zashniklardan qo'ygan. Mashinani qo'shlaringni tavsiya ham qilaveraman, sababi hali yomg'ir chachinda ichkariga loylarni kirib ketmaydi. Ikkita detalida petnosi bor Damas bir avtomobilimizni salonlarini ko'ringlar holatlarini. Xo'p, zavodskoy rul orqada 5 ta oynasida pardalari bor va stoykalari ko'shinni afsubga bo'lgan. Polik, ko'brilarimiz mana. I paroylarni ham ko'rishlaring mumkin albatta. Mana xo'p, zavodskoy baroylarida yurganini keladigan bo'lsak, endi vatandoshlar 532 ming kilometr yurgan magnitofonlar bor, torpeda qismlarining holatlari, korobkasi 5 tali. 5 tali aka. Xo'p, yaxshi. Aka, mashina o'zingizdanmi bu? O'zimiz nomimizda. Ha, mashina o'zingiz nomingizda aka. Xo'p, va bu propandami bu? Propandami. Ha, gap yo'q. Aka, endi sir bo'lmasa, shu propan qancha to'ladi va necha kilometr yuradi shu bilan? 70 mingga to'lg'izamiz. Ha, 70 mingga to'ladi. 400 kilometr yuradi. Gap yo'q. Do'stlar, 65 tali agar metanni hisoblaydigan bo'lsak, xo'p, 40 mingdan 80 ming so'mga 400 kilometr yuradi bunday olib qaraganda. Xo'p, taraqlarimiz holatlari, stoflarimiz va do'stlar, mana pollari. Zapaska bo'lovlar ham o'z o'rnida turibdi. 2001-yil va salonning ortidan ko'rinishi. Aka, mashinaning motor, mos korobkalari qanaqa? Mostinch. Mostinch. Yangi bo'lgan, 3 oy bo'lyapti. Ha, 3 oy bo'ldi motor qilinganiga. Dokumentlar ham bexijolat. Bexijolat. Narxini qancha so'rayapsiz? 4000 ozgina kam bor. Ha, 4000 dollar ozgina kam bor. Aka, endi bir dehqondanga sotadigan bo'lsa, real xaridorlarga 3,5 past dikki yo'l qo'yib berasizmi? Aka, o'zim 3,5 ga bermadim. Ha, bermaytirsizmi? Do'stlar, endi biz ikki xom savdo. Na plus bo'lsa, xudosi bir telefon qiling, balkim sizga beraver, lekin ustiga qo'shilish kerak ekan. Telefon nomeringiz. 99li 602 1995 1995 raqamiga telefon qilib, batafsil ma'lumot olasiz. Buni barter imkoniyatlari bormi yo'qmi? Yo'q, aka, faqat na puli kerak. Xo'p bo'ladi. Xo'p bo'ladi. Dollar, Damas 1 ishqovozlari. Navbatdagi mana Damas 1 avtomobilimiz 2005-yil, maloshni svetda albatta. Aka, mashinaning kraskalari qanaqa? Bir 30% atrofida kraskasi bor. Oldarqalari butun. Xo'p, endi do'stlar, avtomobilimizning balonlari ham unak kishiroq yumshoq bo'lganda, holatlari o'rta holatda va zavodskoy kalpaklarimiz bilan. Yaxshi. Endi do'stlar, buni salonlarini ko'ringlar, holatlarini. Aka, mashina dehqonchilikmi?
damazdagi rul qo'yilgan i do'stlar svinalarimizda mana bunday chiroyli ko'jallash materialdan chixollarimiz bor. Aka arqa svinasi bormi? Bor. Qo'shib beriladi. Xo'p, stoykalar do'stlar ko'jini yafshibga bo'lgan. O 5 talik korobkada magnitofonlarimiz ham bor va mana tarbiyada qismlari. Do'stlar yurganda keladigan bo'lsa 798 000 yurgan tarbiyadamiz ustida do'stlar chixollari bor. O poli qilinmagan ko'briklarimiz o'z o'rinda. Yo'q, old tomon deyo'q ekan, xolos, orqa tomonda polilarimiz bor. Yaxshi. Va 65 tarik temir metallar ham o'z o'rnida. Endi do'stlar, buni ortini ko'ringlar. Aka, buni dokumentlari qanday bo'ladi? General imkoniyatlar bormi? Xo'p, bo'ladi. General ikkilisi bo'laveradi, xudo xolasa. Mana do'stlar, holatlarini ko'ringlar-chi o'zlaring pollari bilan. Xo'p. Nima desa aka? Ha, variantlari juda ko'p. O, bunday olib qaraganda variant ham imkoniyati bormi axir? Qancha puli bo'lish kerak oldindan? 1000, 1500 puli bo'lsa. O'zina, o'z mashinani narxini qancha so'rayapsiz? 4000 dollar kami bor. Motor, moskorobkalari. Yaxshi. Yaxshi, o'zini ustasiga tekshirtira olaveradi. Qancha puli bo'lsin dedingiz oldindan? Variantchi? 3000 puli bo'lsa, akaja 3000 ham, 2500 ham. Kelishamiz. Kelishamiz, ha, xo'p. Telefon nomeringiz. 99li 197 1882 raqamiga telefon qilib batafsil ma'lumot olasiz va do'stlaringizga ham albatta do'stlar podlistga qilib qo'yasizlar. Biroq davom etamiz. Navbatdagi Damas avtomobilimizni ko'rishlaringiz mumkin. Egalaridan kerakmi Damas birlarni? Mana 2002 yil. Xudo xolasa do'stlar, tayyor go'zal holatda. Mana shu bitta generalni bilan meni yoqib qo'yibdi. Aka, generalni imkoniyatlarimiz bormi? Bor. Va do'stlar, avtomobilimiz 4 ta balonlari, 13 yumshoq balonda. I do'stlar, mana bunda chiroyli saka diskalar qo'yilgan. O pastlarimizda zashniklarimiz bor. Aka, kraskalari qanaqa o'zi buni? Shunga ham qilinganmi? Do'stlar, polnisa shunga qilingan. Endi buni saldonlarini ko'ringlar, holatlarini. Sentr zamon. Oppa, hammasi to'ralasizmi? Do'stlar, sentr zamonlargacha qilib qo'yilibdi. Yaxshi. I do'stlar, zavodskoy rul, dinalarimizda chixollarimiz bor, stoykalar kujniyavshibka bo'lib, i tevada do'stlar, sifimiz va barlarimiz kolonkalari bilan. Yaxshi. Magnitofon. Aka, korobkasi nechtalik buni? Korobka 5 ta. 2002 ekan, aka. Do'stlar, yurganda keladigan bo'lsak, menimcha 838 000 yurgan polilarimiz bor. Yaxshi. Mana do'stlar, holatlarini ko'ringlar buni. 2002 yil. Hop, buni sintezamoy qilingan. 65 talik temir metallarimiz ham o'z o'rnida. Va do'stlar, ushbu Damas avtomobilimiz mana ortidan ko'rinishi. Aka, kraskalarini qanday dedingiz? Asuzit dedingiz, polni, ha? Zeyzalarimiz butunmi, aka? Zeyzalar butun. Xo'p, Damas X-Stop faralarida pollari ham mana shunga qilib qo'yilibdi va salonning ortidan ko'rinishi. Aka, mashinani motor, moskorobkalari qanaqa? Mos ovozi yo'q, korobkadan nomiga ovoz bor. Ha, chiqib ketmaydimi? Bir tane ishi bor. Ha, do'stlar, mos ovozi yo'q, motorda rasxodlari yo'q, lekin bitta korobkasi birinchi ko'rdan do'stlar chiqib ketar ekan. Xo'p, aka, buni narxini qancha so'rayapsiz? 3500 dollar kami bor. Aka, buni naqd pulga sotamizmi yo variantga berib qo'yaveramiz, aka. 1-1.5 ming atrofida 2000 puli bo'lsa, 2000-2500 ming do'stlar pullaring bo'lsa, qolganini bank yoki bo'lmasam 1-2-3 oyga variant imkoniyatlari bor, dokumentlar bexijolat. Telefon nomeringiz? 99 99li 931 6801 raqamiga telefon qilasizlar va do'stlar, akamizdan o'zlarining batafsil ma'lumotini olasizlar mana. 2001 yil Damas avtomobilimiz polnisda shunga qilingan sentr zamoylari bilan mana oldidan ko'rinish holatlari 2000 dollar pullaring bo'lsa variant imkoniyatlari bor. Dollar. Damas birlar qatorida endi sizlarga haligi Xitoy Damasiga o'xshagan yo Donfi nomli yoki bo'lmasam Chakman nomli do'stlar Damasimizni taqdim etamiz. 2007 yil. Albatta do'stlar, maldoshni svetda desak bo'laveradi. O balonlarimiz 13 yumshoq balonda yo 14mi bu? Qani ha, 13 ekan, lekin holatlari do'stlar o'rtachadan ancha pastroq. Amaki, buni kraskalari qanaqa? Kraska oldi, orqa buferda kraska bor. Ha, oldi, orqa buferda. Aha, qanatchalar. Endi do'stlar, buni bir salonlarni ko'rib qo'yinglar. Ishlarni yonlar do'stlar, kujniyavshivka bo'lgan, dinalarimizda chixollarimiz bor, zavodskoy rul, xo'p, va do'stlar, mana bunday magnitofon. Zadni mos korobka, motor yaxshi. 5 talik korobkada, zadni mos korobkalar joyida. Xo'p. Probegichi? Probegi
Neçi kösatı yaptı? Dur anladım. Ha 71 bin mi ya? 711 bin. 711 bin. 711 bin kilometre yürüyen. Ve o gazımız. O mu gazı bunu? Hani? Az usta bu benimki propan ne hali? Propan gazı bu arayken. Bu kollarını yama açıp. Vay canı var ya. Ovazlarında bir yola koyuyorum bu kopdu da. Ve bana kollarını halatları. Bakışı. 2007 yıl. Ha, usta ortadan görünüş. Qani? Motor mus ko'rib kelarichi. Yaxshi, joyda. Narxini qancha so'rayapsiz buni? Narxini 30 million so'rayapti. 30 million so'm kami bor. Kami bor. Dokumentlari qanday bo'ladi? O'tkazib olishingiz kerak. General davrinisi o'tkazib olishaveradi. Ha, o'tkazib olaveradi. O'tkazib olaveradi. Aka, buni faqat naqd pulga sotamizmi? İmkon qadar naqd pulga. İmkon qadar naqd pulga. Xo'p, bo'ladi. Telefon nomerlaringiz. Tak, 99'lik. 99'lik. 883. 883. 40. 40. 71. 71 rakamiga telefon qilib, ushbu Damas avtomobilimiz batafsil ma'lumotni olasiz. O'zi buni nomi nima? Xitoy Damas'ni Hafeldi uzuni. Xitoy Damas'ni Hafelini uzuni. Gap yo'q. Xo'p, yana bitta nomeringiz. Tak, 91'lik. 91'lik. 656. 656. 40 71. 40 71 rakamiga telefon qilsalaring ham do'stlar, ushbu Damas avtomobilimiz batafsil ma'lumotni olasiz. 30 million so'm kami bor ekan. Dollar Farg'ona mashina bozoridan Damas bir so'raganlarga mana 97 yil. Aka mashina o'zingizdanmi? Dehqonchiligi. Xo'p, avtomobilimizni mana 4 ta balonlar, o'nak shiroq yumshoq balonda. Holatlar do'stlar, pastdi mana yangi vetr tug'di xolasa. Endi do'stlar buni salonlarini ko'ringlar, holatlarini. Zavodskoy rul. Aka karobkasi nechtalik buni? 5 talik. 5 talik karobkada. Va barlarimiz ham o'z o'rnida turibdi. O'p, eshiklarning yoniga do'stlar kolonka qo'yilgan. Endi yurgan kilometrini so'ramasalaring bo'laveradi. Va salonni do'stlar mana ortidan umumiy holatda ko'rinishi. Orqada 3 ta oynasida pardalari bor. Poli kovrilar endi albatta o'z o'rnida mana. Choklariga qiziq ideallar uchun do'stlar maxsus sumkalar davom ettiraveramiz. Aka benzinga yuramı? Benzin yürümeye fakat gazda. Xo'p, damkratlarımız bor ve 65 tane temir metallar ham o'z o'rnida. Endi do'stlar, ushbu Damas avtomobilimiz mana ortadan ko'rinishi. 97 yil ekan. Asosiysi do'stlar, buni akamiz narxlarini kelishtirib bersa bo'ldi. Mana pollarni ham ko'rib ko'ringlar, har ehtimolga qarshi. Va do'stlar, mana salonning ortadan ko'rinishi. Yaxshi. Ha, yangi motor qilib qo'ydingiz, bir hafta bo'ldi. Aka, generalni berib turasiz bunga? Berilaveradi. Musta ovozlarichi? Yo'q, ovozlari yo'q. Musta ovozi yo'q. Ha, minib, ko'rib, o'zini ustasiga olib, teshirtirib, keyin behijod tursaveradi. Narxini qancha so'rayapsiz? 30 million ham so'rayveraman. Ha, berib yuborishingizmi? Keyinchi o'qib bermaysiz, naqd pul bo'ladi. Gaplashamiz, ha? Xo'p, telefon nomeringiz. 91 91lik. 657. 21-98 rakamiga telefon qilasizlar do'stlar, batafsil ma'lumotni olasiz. Egalaridan ekan, srochno sotiladi. 30 million so'm do'stlar, ozgina kam bor. Ha, gap yo'q do'stlar, 2001 yil mana navbatdagi Damas bir avtomobilimiz, imkon qadar yilini yangirog'ini taqdim etyapmiz. Endi narxiga keladigan bo'lsak, yil yangilik uchun do'stlar juda qimmatroq bo'lishi mumkin. To'g'ri tushunasizlar albatta, mana zigzaglarni ko'ringlar, holatlarini. 2001 yil Damasimiz maloshni svetda. Aka, kraskalari qanaqa buni? Do'stlar, bir 20% atrofida kraskasi bor. O'nak shiroq yumshoq bo'lganda zavodskoy do'stlar, o'sha nikkelli o diskalarimiz bilan. Endi salonlarni ko'ringlar, holatlarini. Zavodskoy rul. O 4 talik karobkami? 4 talik karobkada sidinalar, chexollar bor va mana torpeda qismlarini, holatlarini ko'rishlaring mumkin. Endi buni yurgani 588 000. Xo'p, va do'stlar, avtomobilimizni o bitta ochadigan bo'lsak. Hoppa. Salom aka, sizlarni ham nima qilib qo'ydik? Hamma detallar. Detallar o'ziniki. Tevada barlarimiz bor, Pioneer kolonkalari bilan. Aka, benzinga ham yuradimi? Benzinga yurmaydi, lekin ulasi yuradi. Xo'p, bo'ladi do'stlar. Belkalarini ko'ringlar, holatlarini. Lekin mana dangalni achdi. Misol uchun hozir aka yuradi desangiz ham bo'laverardi. Biz tekshirib ko'rmasdik, to'g'rimi? Rost gapirganingiz uchun rahmat. Do'stlar, va 65 ta temir metallar o'z o'rnida. Taraqlarini ko'rishlaring mumkin stoflarimiz bilan. Xo'p, va mana salonning ortidan ko'rinishi. Yaxshi. Aka, o'zi mashinani motor, mus korobkalari qanaqa? Yaxshi. Minib ko'rib, ustasiga tekshirtira olaveradi. Narxini qancha so'rayapsiz? 3800 dollar kami bor. Aka, buni naqd pulga sotamizmi yo variant, barter imkoniyatlari? Naqd. Faqat naqdga. Telefon nomeringiz. Hatto 10 kun bo'lsa, pulini yig'ib olguncha mol qo'yib sotib, ajnaniyasi bor. 91 91 147 147
74 77 raqamiga telefon qilib do'stlar, o'zlaringiz batafsil ma'lumot olasizlar, xudo xolasa naqd pulga sotilar ekan, i pullarni yig'ib olguncha ajdanalari ham bor. O'z minganmisiz? Ha, do'stlar, bir qo'l mashina deyapti, lekin 96 yil. Bu qaraylar do'stlar, tomlarida ham mashina ko'chgan kraskalari o'sha holatda turibdi. Dokumentlari bexijolat. Xo'p, do'stlar, balonlarimiz va holatlari ham yaxshi holatda. 13 diska balonlari bilan. Xo'p, mashina olgandan keyin balonni rasod qilmasak bo'laveradi albatta. Shunkami aka? Shunka bo'lgan. Endi do'stlar, buni salonlarini ko'ringlar. Eshiklarining yoni. Xo'p, kojini afshivkada tevada barlarimiz bor, mana kolonkalarimiz bilan. Bu pastda ham barimiz va do'stlar, mana bunday magnitofon, torpeda qismlarining holatlari, zavodskiy rul polik qilingan, lekin holatlari do'stlar o'rta holatda. Parollarimiz do'stlar ash chirigan holatda, lekin boshqa qilib qo'yilmagan. Tushundingiz? Aka, zigzaglar qanaqa mashinani? Zigzaglar. Qopaslar qanaqa? Suvaylar butunmi bu bag'lari ham? Hop. Qani? Shu 96 yildagi mashinalarni bexijolat deyapti. Aka, mashinani motor moskarovka qilar qanaqa? Yangi qalin bekor bo'ldi. O'rtacha. Moskarovkalar do'stlar, o'rtacha 2 oy bo'pti motor qilib qo'yganiga. Aka, mashinani narxini qancha so'rayapsiz? Do'stlar, poli ham shunki ekan. 3000 kami bor. 3000 dollar kami bor. Aka, buni narxiga sotamizmi? Ha. Faqat narxiga. Aka, mana shu bitta sanashga 2400-2500 atrofidachi. Bir telefon ko'rsam real har dollar. Gaplashaveramiz-a? Xo'p, telefon nomerlaringiz. 90li 530 54 34 raqamiga telefon qilasizlar, batafsil ma'lumotni olasizlar. Nomer. Qadrdonlar, Damas birish qog'ozlari. Navbatdagi mana Damas avtomobilimiz ham 2000 yil maglushni suyetdi. Aka, mashina o'zidanmi? Kraskalari qanaqa o'zi buni? Polni asijit bo'lgan. Zeyzalarichi. Joyda, ustasi tekshirib turaveradi. Xo'p, endi do'stlar buni akalar uzra. Xo'p, balonlarimiz 12 kishiroq kuymishan bo'lunda, holatlari endi o'rta holatdan ancha pastroq. Endi do'stlar, buni salonlarini ko'rishlaringiz mumkin albatta. Zavodskiy rul mana do'stlar, tushaychalarimiz bilan barlarimiz bor va mana salonning ortidan ko'rinishi tomlari bilan. Tevada barlarimiz yana bir bor do'stlar. Pioner kolonkalarda mana bunday bulutli magnitofon va torpeda qismlarining holatlari. Yurganiga keladigan bo'lsa 779 ming yurgan polik tovrilarimizning holatlari ham yaxshi holatda. Iliga mosliqli bo'laveradi albatta. Qo'ying aka, 65 ta temir metallarimiz o'z o'rnida. Endi zvezd bo'lib ketib qolmanglar deyapti-ku. Bo'ldi aka. Xo'p, bo'ladi aka. Do'stlar, qaning holatlarni ko'ringlarchi, Damas 2 stopfaralar bilan. Xo'p, va salonni mana ortidan ko'rinishi, tevadagi barlarni aytib o'tdim albatta, maloshni svetda, lekin bir qator kraska bo'lgan deyapti akamiz. Lekin mashina o'zlaridan ekan. Endi buni aka, mashinaning motor moskarovkalari qanday? Korobka joyida. O, motor joyida. Lekin mosta ozgina ovozi bor. Balat emas. Yo'q. Narxini qancha so'rayapsiz buni? 4000 dollar kami bor. Xo'p, 2000-chi yil. 2000-chi. Aka, buni naqd pulga sotamizmi yoki variant imkoniyatlari bormi? Yo, naqd pulga. Faqat naqd pulga sotiladi. Aka, mana shu bitta real xaridorlardan bitta sanashga 3 atrofida bo'ladimi? Telefon ko'rsatsinmi? Ha, telefon. Telefon nomerlaringiz. 99li 881 3096 raqamiga telefon qilib do'stlar, batafsil ma'lumot olasiz va do'stlaringizga ham albatta ko'ngillilar panditsiya qilib qo'yavorasizlar. Menga yili eskiroq bo'lsa ham bir narxi arzonroqlarini ko'rsatadi deganlar bo'ladigan bo'lsa do'stlar, Damas birish qog'ozlari 97 yil mana shunisi. Aka, o'zi buni kraskalari qanday? Kraskasi mana yetdan bag'ida bor. Ha, mashinaning pastida. Palasadan bag'ida bor. Ha, bu tomonlari bilan. Ha. Lekin u putqomlarni kraskalari ko'chgan holatda. Endi 97 yil ekan-u. Xo'p, yaxshi. Endi do'stlar, buni salonlarni ko'ringlar holatlarini. Zavodskiy rullarimiz 13 yumshoq bo'lunda, holatlari do'stlar o'rta holatda. I mana bunday kalpaklarimiz bilan. Endi salonlarni ko'ringlar holatlarini. Magnitofonlarimiz ishlayapti mana gumillar, xudo xolasa. Korobkasi nechtali buni? Korobka 5 tali. 5 tali korobkada. Benzin yuradimi? Bizning yuradi, barlarimiz bor, dinalari do'stlar, chexollarimiz o'z o'rnida. Stoykalar do'stlar yashirib qo'yilmagan, ko'zni yopishib keda emas. Holatlar mana do'stlar, chaklarini ko'rib bahosini beraverasizlar. Xo'p, poli qilingan. Xo'p, qilinmagan. Kobrilarimiz bor, yaxshi. Mashinaning o'zi motor moskarov kelar, qanday? Joyida. Dehqonchilik bu minamizda qilingan mashina. Yo'q-a? Bu sotishga yana qilib. Dokumentlar ham bexijolat. Xo'p. Va do'stlar, 65 ta temir metallarimiz bor. Endi do'stlar, ushbu Damas avtomobilimiz mana ortidan ko'rinishi. Yaxshi. Qani,
körpü var. 50'çi elbette. Arkada dostlar. Galon kamız bor. Damaz 2 stop paralarda. Bana pollarını, hatlarını görüşlerim mümkün. Şimdi bunu köpçe uzmayalıydı. Asasiyesi bunlar. Narlarını bilip yokulaydı. Yangi motor bosib qo'ygansiz-a bunga. Xo'p. O? Bu ham Damazgimi yoki Labonikimi? Yo'q, mana u Matizniki, o'ziniki Damazgi, avto rasvod qilardi. Aha. Key bor baraka, turishat yangi motor bosib o'tgan. Matizni motorini bosib qo'ydingiz. Xo'p, endi buni narxini qancha so'rayapsiz? 33 deyapsiz. Dollardami? 3200 dollar kami bor. Xo'p, 97-yil. Buni faqat naqd pulga sotamizmi yoki barter variant? Faqat naqdga. Xo'p, bo'ladi. Telefon nomeringiz. 90 2 98 27 37 raqamiga telefon qilasizlar, batafsil ma'lumotni olasizlar do'stlar. Matizni magnitofon motorini qo'yib qo'yibdi. Bo'lmasa ancha tezlashib ketgan bo'lsa kerak-a mashina. Yosh bolalar minsa chopaveradi. Xo'p, bo'ladi. Xo'p, qadrdonlar, Damaz ishqibozlari, navbatdagi Damaz avtomobilimiz albatta Farg'ona mashina bozoridan 2008-yil Malushni svetda. Aka, kraskalari qanaqa buni? Toza. Kraskalari toza. Dokumentlarchi? Dokumentlar chotki bitta. Dokumentlar ham do'stlar chotki bitaveradi. I mana to'rtta bolonlari, 13 yumshoq bolonda do'stlar, holatlari ham yaxshi holatda. I mana bunday kalpaklarimiz bilan to'lni shunga mashina. Tomichi? Tamam, lekin u piyonlar do'stlar polnisi shunga qilib qo'yildi. Rahmat aka shunchalik qilinganiga. Do'stlar, ejigar pultlarimiz bor. Yurgani 302000. Qololi poki. Qololi. Do'stlar, mana bunday magnitofon, o barlarimiz bor, to'ttalik korobkada va sidinalarimizda salafallari bilan. Haqiqatda do'stlar, siyoda mana kolonkalarimiz Pioneer, xo'p, poli qilinmagan ko'briklarimiz bor. Endi mana paroylarning holatlarini ham ko'rishlaringiz mumkin. Endi do'stlar, mana choklarni ko'ringlar. 2008-yil 308000 yurgan. 302000. Ha, 2000 mi? Ha, 2000. Ko'rib qo'shib yuboribman-ku va 65 tali temir metallarimiz bilan. Yaxshi. Buni sal kamroq maqtaylik, narxim qimmat aytavermasin. Xo'p, do'stlar, mana pollarni ko'ringlar, holatlarini. Gap yo'q aka, bo'ldi, ja bag'ri ko'tarib yubormasiz ham bo'laveradi. Narx oshib qolsin endi buni. Aka, mashinani motor, moska, rukinari qanaqa? Saloq ozi bo'lsa 1000 dollar o'tib beraveraman. Mosta salo ozi bo'lsa 1000 dollar o'tib beraverasiz. Qo'l tashlang. Do'stlar, minib ko'rib albatta tekshirtirib olaverasiz. Narxini qancha so'rayapsiz? 5,5 mingdan tushib beraman. 5,5 ming dollar kami bor. Buni naqd pulga sotamizmi? Naqd pulga sotamiz. Faqat naqdga. Faqat naqd. Bitta sanashga, behollarga. Deshtpas ichib qo'yib berasizmi? Yo'q. Mana menga naqd pul olaylik. Xo'p, telefon nomeringiz? 91-li. 91-li. 699. 699. 81-23 raqamiga telefon qilasizlar. Ozgina mosta ovoz bo'lsa 1000 dollar o'tib beraman, deyapti. Do'stlaringizga ham politsiya qilib qo'yaverasizlar. Do'stlar, endi navbatdagi avtomobilimizni shunday bosdan aytsak bo'laveradi, xudo xolasa. Aka, variant imkoniyati bormi? Bor. Bor, xudo xolasa. Qancha puli bo'lishi kerak? 5000. 5000 puli bo'lsa, variantga kelishaveramiz. Qanchagacha endi aka, buni muddati? 6 oygacha. Do'stlar, 2020-yil tayyor tonirovkalari bilan kraskalarchi aka buni. Bitta kapalakda bu mashinada. Qolgan joylari toza. O'zini istasiga tekshirtirib olaveradi. Xo'p, qadrdonlar, avtomobilimiz to'rtta balonlar, 13 yumshoq balonda, mana charm xo'lardan qo'yilibdi va Nexia 1 kalpaklarda. Xo'p, shunga qilinmagan aka. Bu old oynalarimiz hali butunishni emasmi yo? Butunishni, ha? Xo'p, do'stlar, mana 5 ta oynasi tonirovka bo'lgan, oldilarini salqinlantirilgandan qo'yilibdi va mana Lacetti bar. I do'stlar, oynalari ham stiklo podyomli mana. Mana bu yerga qo'yib qo'yibdi knopkalarini. Sidinalarda chexollar bor. Poli ko'briklarimiz albatta o'z o'rnida. I do'stlar, mana bunday Medigar pultlarimiz bilan 15000 yurgan zavodskoy magnitofon va mana tarpeda qismlarini ko'rishlaringiz mumkin. Bularga ham chexollar tikib qo'yilibdi. Polilarni holatlarini ko'ringlar buni. Xo'p. Bumada aptechkalar ham bor. Qo'shib birga ketaveradi. Va 65 talik temir metallari ham o'z o'rnida. I yangi metan qo'yib qo'ydingiz bunga. Va do'stlar, ushbu Damaz avtomobilimiz mana ortidan ko'rinishi. Xo'p, aka, buni generalni qo'ysak bo'laveradimi? Generalni deman, yana peregeneralni bo'ladi. Bo'ladi, xudo xolasa, gap yo'q. Xo'p, qani bir pollarni holatlarini ko'rib qo'yaylik-chi buni. Ana do'stlar, orqada sidinamiz bor albatta. Endi buni pollarini ham ko'rishlaringiz mumkin mana. Poli ham shunga qilingan. Yaxshi. Va salonni do'stlar, mana ortidan ko'rinishi umumiy holatda. Aka, buni narxini qancha so'rayapsiz o'zi? 8000 dollar kami bor.
kami bu. Ha, oldindan 5000 dollar puli bo'lsa, variantga 6 oyga kelishaveramiz. 8000 ga beramiz. Ha, 8000 ga beriladi. 6 oy ichi ustiga 1 so'm qo'shilmaydi. Aga shu 5000 dan sal kamaytirishdim ko'nyak yo'qmi? Kamroqqa bo'lsa ham beraman. Kelishaveramiz, bir telefon qilsin. Xo'p, telefon nomeringiz. 90li 306 40 76 raqamiga telefon qilsalar endi do'stlar, batafsil ma'lumotni olasizlar akamizdan. 6 oyga 8000 dollarga do'stlar, oldindan 5000 pullaring bo'lsa, variant imkoniyatlari bor albatta.